Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz Yunusobod tumanida joylashgan, usta jirinda 3-6 sotixli yangi hovli. Ko'rayotganingizdek, mana shunaqa uglovoyda joylashgan. Oldi taraf, tashqari tarafini hozir ko'rsatib o'tdim. Endi uy ichini bitta sizlarga video obzorini qilib beraman. 3-6 sotixli hovli, binoni kvadrati bo'lsa 400 kvadrat, 3 qavat, 1-chi, 2-chi va podval. Darvozadan kirishimiz bu. Ko'rayotganingizdek, bu yerda bitta eshik kirish uchun va darvoza qoldirilgan. Bemalol 2 ta mashina sig'adi. Keyin bu uyga kirish asosiy kirishi bo'ldi bo'ldi. Kirib kelishimiz bilan bitta yozda o'tiradigan tapchan joylashgan. Keyin bu yerda fontanlar bor. Hozir bularni ishlatib ko'rsatib o'taman. Va binoimizni ichkari tarafdan bitta vidi. Darvoza xonamizni tepasida bo'lsa terrassa joylashgan. Uni ham hozir video davomida ko'rsatib o'tamiz. Podvalga tushirish qismi. Podvalimizga ham uy ichidan ham tashqari tarafdan tushib bo'ladi. O'rtada kichkinagina zelenoy zona tashlab ketilgan va uyimizga bu tarafdan ham kirish. Bu 2-chi qavatda balkon hovliga qaragan va yozgi oshxona. Bu yerda yozgi oshxona tashqari tarafdan sanuzel joylashgan. Keyin bu uyimizni bitti yaxshi tarafi kotelnik qismi tashqarida joylashgan. 1-chi qavatda bu uyda har xil gazlarni hidi chiqmasligidan juda bitta yaxshi saqlanilgan bu yozgi oshxonani bu yerda bitta territoriyasi. Hozir men fontanni bitta yoqib beraman. Sal shovqin bo'lgani uchun yoqib o'chirib ko'rsatib beraman. Podsvetkalari bilan juda chiroyli bo'lib turibdi. Hovli muzdekkina. Endi hozir asosiy kirishdan bitta uyni ko'rsatib o'tib ketaman. Darvozaxona tarafdan kirish bu mana asosiy kirish. Kirishimiz bilan shuni o'ng qo'limizda bitta katta hol joylashgan. Bu pasidemni o'tiradigan joy, ya'ni ovqatlanib, ya'ni oila davrasida o'tiradigan joy, butga shkaf uchun joy tashlab ketilgan, ya'ni kirib shunda kiyimlarni yechib qo'yadigan joy. Oynasi ham ko'chaga, ham uy ichiga qaragan. Keyin binoga kirishimiz bilan chap qo'limizda oshxona joylashgan. Oshxonamiz ham juda katta, ko'rayotganingizdek, uglovoy 2 ta oynasi joylashgan bu yerda va bu yerda kuxonaning garnituri yasalsa, bemalol bu yerda ovqatlanib o'tirishga joy bemalol qolgan. Va undan tashqari xol ham bor bitta katta. Keyin bu 2-chi kirish. 2-chi kirishimizdan shunda kirganingizda chap qo'lda zal joylashgan. Zalimizdan ham buni eshik qilib ishlatsa bo'ladi, ham oyna vazifasida ishlatsa bo'ladi. Xuddi zal. O'rtada 1-chi qavat uchun общий санузел joylashgan. Bu yerda unitas va bide unitas joylashgan. Keyin 1-chi qavatimizni spalniya xonasi bo'ldi. Yotoqxonasi. Bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzel joylashgan. Hozir buni ko'rsatib o'taman. Sanuzel ko'rayotganingizdek keng, bemalol jakuzi yoki shuvayer, vanna kim o'ziga qanaqa qulay bo'lsa joylashtirsa bo'ladi. Keyin bu yerda podvalga tushib ketaverish bo'ldi va 2-chi qavatga chiqish.
Hozir ikkinchi qavatni ko'rsatib, keyin oxirida podvalni ham ko'rsatib o'taman. Podvalimiz to'liq, uyidagi to'liq podval. U yoni bemalol sport zal, trenajyor, kinoteatrga bemalol 3 tagi bemalol bo'lib qo'ysa bo'ladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan ko'rayotganlar mana shu katta yo'li terrasaga o'tiladi. Keyin xonalar ketma-ketlikda joylashgan. Birinchi mana shu bolalar xonasidan ko'rsatib o'tamiz. Mana bitta bolalar uchun xona, o'g'il bolalar uchun. O'rtada ikkinchi qavat uchun umumiy sanuzel joylashgan. O'zini mana bu tip dush vaylari bilan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu kabinet. Yoki при желании спальня qilsa ham bo'ladi buni. Keyin o'rtada bitta kichkina qilib garderob tashlab ketilgan bu yoqda. Podvalimizda ham joy bor. Buni ham yoki kabinet yoki kimga qanaqa garderob sifatida foydalansa ham bo'ladi. Lekin oynasi bor, xona qilib qo'ysa ham bo'ladi buni. Keyingi xonamiz qizlar uchun xona. Detska. Va bu xonamizda ham balkon uchun chiqishi bor va bu oynamizdan ham eshik ham oyna sifatida foydalansa bo'ladi. Keyin bu yerda balkonimiz. Balkondan bitta video mana. Shunda bashna yonganda juda chiroyli bo'lib hovlidan ko'rinib turadi. Bu mana hovlimizdan bitta. Balkondan hovlimizni video bitta. Keyingi xonamiz bo'lsa, ota-onalar xonasi, ya'ni bu xonamizda o'ziga shkaflar qo'yilishi uchun joy tashlab ketilgan yotoqxona va o'zini ichida sanuzel bilan. Keyin derazalar burchak, mana bu uglovi oyna qilingan, juda chiroyli chiqyapti mana shu ideya ham. Va o'zini dushvaylari qo'yilgan sanduqchalar bilan. Va keyin o'sha mana sizlar kutgan terrasa. Chiqurishimizda mana ko'rayotganingizdek shunaqa chiroyli vid bizani kutib olyapti tashqarini. Juda chiroyli. Tepalari ochiq xona ko'rayotganingizda yozda o'tirishligi, shamol hozir o'zida shamol esib turibdi. Podsvetkalari qo'yilgan. Keyin bu terrasamizdan bitta video ko'rsatib o'taman. Hovlini video. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin shunaqa uylarda yashash. Endi podvalimizni ko'rsatib o'taman. Videoyimiz cho'zilib ketgan bo'lishi mumkin chunki bino katta, xonalar ko'p, 400 kvadrat, 3-6 sotix. Shuning uchun oxirigacha ko'rsanglar, mana podvalini ham ko'rsatib o'tamiz. Zinalarimizni tegi mana bunaqa podsvetkalar qilingan, juda chiroyli patologlarga ahamiyat berasizlar. Ozgincha dizaynerlarni mehnati bu. Va albatta video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Yoki tanish bilishligi yuborib qo'yinglar, balki kimdir tanishlik qidirib o'tgan bo'lishi mumkin. Shunaqa uy podvalga tushishimiz bilan shu aytib o'tganimdek, bo'linmagan keng xonalar bo'ldi mana. Shunda bo'lib bitta kinoteatr va bu burchakni bitta sport zal va bu yog'ini yana bitta dam oladigan xona qilib qo'ysanglar bo'ladi bemalol. Bu zinamizni tegi bitta kladovaya komnata bo'ldi. Mana mana shu yerdan mana shu yergacha kelgan podvalimizdan tashqaridan kirish va bu yerda ham bitta kichkinagina kladovaya komnata bo'ldi. Ya'ni tuzlama va bu narsalar qo'yib qo'yish uchun. Mana.
Real estate Murat, bu obyekt bize satmamızı, özümüzü numaramızı 98 6 40 40, telefon kısaylarına toluq malumat beramızı. Bu uyumuzun narxı 330 min değil vardı, az günce otu veredigen joy var. Telefon kılıyla toluq malumat, yani telefon arkayı beramızı, özümüzü alıp gelip korsatıp, yani jivoyam korsatamızı. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.